Mana hokimlarda, prokurorlarda, sudyalarning qizi bordi. Qotillarga bir umr qamoq jazosi so'radim. Yordam bering. Yordam berib o'ringlar, gvardiya nima qilib o'tiribsizlar hatto? Kimda bittasiga 14 yil beryapti, bittasiga 13 yil beryapti, bittasiga 2 yil uy qamog'i beryapti. Maksimal darajada bergan ikkita odamga. 117ni olib tashladi. Mayli, o'ldirmagan ekan, zo'rlamagan ekan. Advokat olishim kerak, mablag'im yo'q. Bu masalani shaxsan prezidentni o'zi nazorat qilgan. Shunga og'ir jazo berishlarini so'rayman. Qamaysa uni ham, qamaysa uni ham. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan men Shuhrat Esanov. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda o'sha Farg'ona viloyati, Farg'ona shahrida turibmiz. Aynan ijtimoiy tarmoqlarda titratgan bir hodisa yuzasidan video chiqarganmiz. Aynan 11 yoshli Marjonaning vafoti yuzasidan. Buni hamma ko'rgan bo'lsa kerak, ko'rmagan odam qolmagan bo'lsa kerak. Aynan bu masala chiqqanida prezidentimiz shaxsan o'zi nazoratiga olgan hamda yuqori turuvchi mansabdor rahbarlar ham bu narsani nazoratga olingan. Shu munosabat bo'yicha yaqinda sud hukmi e'lon qilindi. Sudya maksimal darajada bergan ikkita odamga. 3tadan 2tasiga maksimal darajada surok bergan. Lekin o'sha 11 yoshli Marjonani onasi tomonidan norozi bo'lmoqda. Ya'ni o'sha 3-chi ko'chaga qo'yib yuborilgan boladan norozi bo'lyapti. Nimaga asosan sud tomonidan 117-chi moddani chiqarib tashlandi. Tergovchilar qo'ygan moddani chiqarib yuborishdi. Tergovchilar nima asosan tergovchilar bo'lmasam u moddani qo'ygan deb turib bizga zakadrim ko'p gapirildi. Shu qatori shuni iltimos qilamanki, hurmatli do'stlar, hozirgi paytda apellyatsiya yozgani advokat kerak. Aynan advokatga mablag'i kamroq ekan. Biz ham qo'ldan kelgancha yordam qilyapmiz. Endi advokatga jicha mablag' yig'ishga yordam berib yuboring deyapti Marjonani onasi. Kimda imkoniyati bo'lsa, o'zidan orttirgan holatda men to'g'risi kamdan kam odamga karta qo'yib beraman. Aynan 100% ishonch hosil qilgan odamlarimga karta qo'yib beraman. Kimda imkoniyati bo'lsa, 1000 rublmi, 100 rublmi, 500 rublmi yoki 1000 so'mmi qo'ldan kelgancha imkoniyati borlarda agar bo'lsa, advokatga Marjonani onasiga yordam berishga o'zlaringni orttirgan holatda yordam qo'yarsalaring savob bo'ladi, hurmatli do'stlar. Assalomu alaykum. Mana Masha qizim o'lib ketdi, o'tgan yili 20-iyul kuni o'tib qoldi. Xabarlari bor prezidentimizni nimaga nima qilingan. Mana hozir 3-4 marta emas, 5-6 marta sud bo'ldi. 15 yanvar kuni hukm o'qildi. Hukmda bittasiga 14 yil beryapti, bittasiga 13 yil beryapti, bittasiga 2 yil uy qamog'i beryapti. Jinoyat kodeksi bo'yicha aynan sudya 2ta 14 yil 13 yil bergan fuqaroga maksimal darajada bergan jazoni. Siz nimadan norozi bo'lyapsiz? Qotil deb turib, menimcha 14 yil 13 yil bekorga bermagan. Nimadan norozi bo'lyapsiz? O'shani batafsil odamlarga tushuntirib bering. Men norozi bo'lganim, mana guruhga kiradi 3 kishi. Mana ikkitasini qamadi, bittasini uy qamoq qildi. 117ni olib tashladi. Nimaga olib tashladi? Endi ashini menga nima qilib beringizsam, yosh nimasi, qo'lida nimasi yo'q, hech narsa nima bo'lgan yo'q. Menga shu gapni gapirdi. Ya'ni 117-chi moddadan siz olib tashlagandan norozi bo'lyapsiz Nargindan. 117-chi moddani tergovchi qo'ygan. Lekin 117-chi modda bu ojiz ahvolda tashab ketgan ma'noda qo'yiladi. Skori chaqirmagan, jinoyatdan xabar bermaganligi uchun mana jazosini beribdi. Lekin siz norozi bo'lib turgan narsangiz o'sha skori chaqirmasdan qizingizni o'sha ojiz holatda tashab ketganligi o'zi bitta jinoyat bo'lyapti. Siz fikringizcha to'g'rimi? To'g'ri. Mana misol bolamni, mash qizimni o'ldirib tashab ketyapti. Misol qo'lida telefon bordir. Telefoni bordir. Ko'ryapti shuni, to'g'rimi? Ko'zi bilan ko'ryapti. Ashinga nima qilsa bo'ladi-ku, yordam bersa bo'ladi. Yo 103 ga telefon qilish kerak, yo ichki ishlarga telefon qilish kerak. Yo bo'lmasa men banisada bo'lgan bo'lsam ham kelib xo'jayinimga gapirish kerak. Mahmud aka, mana shunaqa bo'lyapti, mana shunaqa qilib tashlab ketdi, yuring deb nima qilish kerak edi. Endi men 117 nima gap tashlaganini men tushunmadim. Nimada ekspertlarda, hamma yo'qlarda chiqyapti, tergovchi ham gapiryapti. Endi unga hayronmanda, endi mana prezidentimiz mana
qonun ustuvor deb gapiryapti, boshqa qilyapti. Bilmayman, bularni nimaga nima qilyapti, bilmayman, tushunmayapman-da. Endi apellyatsiya yozib turib, nimaga viloyat sotiga yozmoqchiman. Bitta advokat olishim kerak, mablag'im yo'q. Shohratjon, ashinga yordam bering. Misol mana nima qilib turib advokat olsam, mana hammani, mana hokimlarni, prokurorlarni, sudyalarni qizi bordir. Misol. Ularni ham boshiga tushsa, papalaydi, kambog'il qolib ketadi. Men qizim o'lib ketdi, Shohratjon. Endi mana shu qizim qaytib kelmaydi. Ashinga og'ir jazo berishlarini so'rayman. Qamasin uni ham. Shu masala bo'yicha hamda yuqori turuvchi instansiyaga ham iltimos qilamizki, adolatli hukm chiqarishlaringni hamda ajrim qilishlaringni so'rab qolamiz.